Assalomu alaykum, assalomu alaykum obunachilar. Yana jonli qassobiyamda o'kiz. 230 kilolikmi bu, 240likmi? Shu 20-30. Mana qassobxona so'yibdi buni. Evida yana bir qassob yuribdi. Ha, demokrat yaxshimisan? Layklari bosing, layklari. Layklaringizmi? Layklar kendi etmeyin, acayip halal mulal göğüş. Bu chiqib turishini qarang, mana Bu toza chiqishini so'yib qarang bu. turibdilar. Halal göğüş abi. Свежий, Obunachilar. свежий. Layklari bosing, layklari. Layklari basın aziz olmazsa. Ha, aziz olmasin layk. Boraverasizlar to'y jonli qassob yana go'shtlar ham arzonlatib berdi. 123 taka Ha, göğüş. O'kiz go'shti, o'kiz. Öküz göğüş, yine öküz. Hani yine yumurtkaları. Gelaverasizlar. Kelaverasizlar obunachilar. Abi. Telefon ham kelib turibdi. Obunachilar. Layklar bosing, layklar, ey, layk kam bo'lib turibdi. Go'shtga ko'proq odam borsin bu eloting. Halal mulal. Ha, Sheripa aytib bering axir. Acayip güveşine, yaratmışlar, göğürt dursalar. Bu chiqishini qarang bu. Tamam bunlar. Mana Alyosham jonlantirib yotibdi bu yerni. Gap biroq qassob. Alyosh. Acayip. Gap bo'lib tur axir. Navda aka. Layk olsun deb. Olsa layk olsun. Podpiskalar ko'paytiringlar. Podpiska bilan. Podpiska layklar olsun. Bakan aka beshdan so'radik. Urgana keldingmi? Ha? Satan olamiz, satan tushirib berang, zo'r chiqadi o'zi biroz. Satona qarang. Ben yumurtasını tutun. Bakın şey bu. Zatka satana bildirin. Evet ben. Yo, Bismillahirrahmanirrahim.